やっぱり、ね、Assalamu alaikum, abone olmayı unutmayın. Aleyküm selam, Nikah hakkında sorun var mıydı? Bunlar evlenme geldi, yakında evlenmiş bitti. Hiç kimse gitmezden, uzlar ne oylasayan bilmedi. Nikah hakkında oruç bitti, bolası var cüvange. Şu nafakı mende, ben aittim, mende bir şari bir nama kilitir bir almadım. Nekah yaşarı yashirincha nikoh to'g'risida maqtovli gaplar yo'q. Ba'zi fuqaholar yashirincha nikohni zino ham deganlari bor. Juda mashhur gap emas u. Yashirincha nikoh hech kim bilmaydigan nikohni o'sha shunaqa masala deyishgan. Chunki uni himoya qiladigan narsasi yo'qda. Ayolni himoya qiladigan, himoya qiladigan shar'iy asos yo'qolib qoladi yashirincha bo'lsa. Lekin nikoh nikoh bo'ladimi desa, jumhur nazdi bo'ladi. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo ya'ni fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' oyatida ya'ni yashirincha oshkor bo'lsin degan gaplarni shart qo'ymagan. Mutlaq nikoh haqida gapirgan. Nikohni mutlaqligi demak uni yashirincha qilsa ham nikoh bo'lishligiga dalolat qiladi. Lekin fazilatli bo'lmaydi u. Fazilatli bo'lmasligi o'sha yuqorida aytganimizdek yashirincha nikohning ayol tarafidan himoyasi bo'lmaydi. Unga uni valiylari yordam bera olmaydi. Ertaga bu vaziyat oshkor bo'lib qolsa birinchi oilaga ham ta'sir qilib ketib qoladi. Ko'p tajribaga ko'ra yomon oqibatlari bor. Shuning uchun oshkor qilish kerak. Oshkor qilishga aqli yetmadimi unda nima qilish kerak? Ko'zni qisish kerak. Sabr qilish kerak. Roza tutish kerak. Nikohni yuqorida men boshqa joylarda ham gapirdim. Nikohni Alloh subhanahu va taolo maqtaganda, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi xotin masalasiga kelganda, bunda har doim adolatni sharh qilib qo'ygan. Va in xiftum alla ta'dilu fawahida degan. Agar adolatsizlikdan qo'rqsangiz bitta degan. Sharti borda 2, 3, 4 ni. Ko'pincha yashirincha olib qo'ysa, yashirincha olgan xotinnikiga bir haftada bir marta boradi. Bildirmasdan, unda ham kunduziga bir borib keladi. To'g'ri emas-ki u. Endi u ayol roziman desa, ayolni roziligiga ko'ra bundan mas'uliyat soqit bo'ladi-da. Yo'q, men rozi emasman, har kuni har meni navbatimda kelishingiz kerak desa, qana qilib yashiradi keyin? Yashir olmaydi ki oshkor bo'ladi. Oshkor bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Birinchi xotin ushlab olib yasaydi. Sal qo'polroq gapirdim-da. Nimaga yashiradi? Chunki birinchi xotinni janjalidan qo'rqadi, shuning uchun yashiradi. Nikoh nikoh bo'ladi lekin shar'iy tomondan ularga men gap topolmadim deyapsiz. Gap yo'q, ya'ni haqiqatda uni to'solmaymiz. Lekin adolat masalasi bor orqasida. O'sha adolatni ta'minlash uchun oshkor bo'lgani afzal hisoblanadi. Tushunarlimi? Abror aka, yana shu mavzuda, yana shu mavzuda men aytdimki, ota-onangiz bilib qolsa olib qo'yorsa-chi dedim-da. Shu ota-ona olib qo'yorsa ham bo'ladimi shu? Ya endi ota-onaning olib qo'yorishligi shariatga xilof ishni tepasida bo'lsa oqqisi o'tadi-da. Endi u nikohlagan bo'lsa, halol yurgan bo'lsa, oq qildim desa, undan o'tavermaydi. Lekin u keyingi farzandni keyingi hayotidagi boshqa ishlariga ta'sir qilishi mumkin. O'shaning uchun ota-onani roziligi, ularni ham duoyga bo'lib turishligi, vaziyatga aloqador bo'lib turishligi shuning uchun muhim. Tushunarlimi? Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat.